Barchangizga assalomu alaykum, sizlar bilan Akmal Uljayev. Azizlar, mana shu paytgacha sizlarga har xil tuninglar yoki har xil perizelka mashinalarini ko'rsatganman. Lekin do'stlar, mana shu videorolikda ko'rsatmoqchi bo'lgan Jugulimdagi tuning qilingan Jugulini men hali hech qayerda ko'rmaganman. YouTube'da ko'rib qoldim-da, shuni sizlarga men taqdim etmoqchiman, chunki o'zimga ham yomon ma'qul bo'ldi. O'zi 2 daqiqagina videorolik. Ko'ring, tomosha qiling. Agar sizga ham ma'qul bo'lsa, sizdan bitta like bo'lsin, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Lekin молодцы bolalar, xarajatni ham qilishgan, lekin dahshat ham qilishganda молодцы. Ko'ring, tomosha qiling, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringchi. Mana shunday ahvolga keltirishgacha primerdan qanchalar ketgan? Sizda xomchutingiz bir hisoblab yozing qanday bo'lar ekan. Xullas do'stlar, tomosha qilamiz. Ha, aytgancha do'stlar, agar siz o'z omadingizni ham ko'rmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada men omad silkasini qoldiraman, promokod Akmalni yozib, oyiga yaxshigina soqqa qilsangiz bo'ladi. Marhamat. Kapitan o'chi. Ещё ночь по, а? Орка багаж ночь по, а? Yana xolos do'stlar, videorolikni ham ko'rib tomosha qildik. Sizlarga ma'qul bo'ldi degan umiddaman. Salondan tortib, mana shu kapot bagajlarni o'zi ochilib yopiladigan qilib, dahshat qilgan malatsiya. Keling do'stlar, mana bunday qilamiz. Men yaqin kunlar ichida, xudo xohlasa, bitta 11 chami, 6 chami yoki 7 chami sotib olib, Jugule birgalikda sizlar bilan shu tuning avat qilamiz. Qanaqasini sotib olay? 6mi, 7mi, 11mi yoki 08mi, 09mi? Kommentariyada yozsalaringiz, sizlar bilan shunday muzokara qilib, birgalikda chotki qilib yasaymiz do'stlar. Yaxshi kunlarda, yaxshi videoroliklarda uchrashguncha omon bo'ling deb qolaman. Xayr, sog' bo'ling, kanalga obuna bo'lish yodingizdan chiqmasin. Salomat bo'ling.